Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, yana yangi partiyamizni video qilib qo'yib qo'yamiz mana. Kashtanni tozasini boqaman deganlarga. Shu eng kashtan, o'sha tozasidan, xudo xohlasa, mana simjun qora qizil deganlarga. Mana qora qizil. O'zinglar bir ahamiyat berib qo'yasizlar. Uzunligi ham har Mana uzunligi, xudo xohlasa, dumba разрез lari ham o'ta kelishgan holatda mana. Yoshlar 4 tishdan. Yoshlari 4 tishdan mana. O'zi tulab to'kadigandan simjun qora qizil kashtan boqaman deganlarga mana oldi to'shlariga ham ahamiyat berib qo'yasizlar. Mana oldi oyoq. Yillar, xudo xohlasa, qo'ylarimiz bir donadan tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz qo'ylarimiz. Degan chesini. Ha, tishlarini ko'rsatib. Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tumani, Birlashgan qishlog'ida. Bugungi chisilamiz 21-avgust. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Kelishgan holatda доставка qilib beramiz. Vodiyga доставка qilib beramiz, vohalarga kelishgan holatda.